Aziz yurtdoshlar, nima uchun bizga Lexarli навес qildirishni asosiy bir sabablaridan bittasini sizlarga hozir zavoddan ko'rsatib beramiz. Zavodga kelganmiz hozir. Zavoddan birinchi qo'l bo'lib, chiroyli qilib, Lexa навес, pavес, shunga o'xshagan Lexa mahsulotlarini, har qanaqa mahsulotlarni, навес deysizlarmi, парник, marnik, shunaqa yopadigan joylarni yopib, chiroyli qilib beramiz. Bunga bizga qildirishlarining asosiy sababi shunaqa Lexalarni arzon, eng arzon birinchi qo'lda zavod egalaridan olamiz. Aziz yurtdoshlar, ko'rishlari mumkin. Mana Lexalar hozir zavoddan juda ham issiq holatda chiqib, mana eng sifatli Qozog'iston, Rossiyadan ham sifati zo'r deb aytishyapti egalari, garantiyalari ham 15 yil ekan. Ko'rishlari mumkin, mana zavoddan o'zlari chiqarishyapti ekan, xuddi shunday holatda chiqarkan. Mana logotiplarini ham ko'rishlari mumkin, полный bunaqalarini o'qib, o'zlaring tushunishlari mumkin, aziz yurtdoshlar. Mana shunaqa qilib chiqarishar ekan, har 12 metrga bittadan bo'lishar ekan. Заказ bo'lsa agar, xohlagan размер laringda chiqarib berishar ekan. Agar kattaroq объем bo'lsa, xohlagan размер laringda chiqarib berishar ekan. Hozir bu zavodimiz haqida to'liq ma'lumotni shu yerda yuradigan Nuriddin akamizdan olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, hurmatli obunachilar. Ushbu zavod Andijonning Oyim shaharchasida joylashgan bo'lib, xitoyliklar tomonidan investitsiya kiritildi va polikarbonat mahsulotlarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Zavodimiz ochilgan 2 oy bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, Lexan stanogini olib kelib o'rnatganmiz. Kimgaki kerak bo'lsa, Lexan mahsulotlari arzon narxlarda 15 yil kafolati bilan 34 kilo Lexanlar chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ushbu ko'rib turgan Lexanlarning barcha rangli turlaridan mavjud. И bunga qo'shimcha 3 xil mahsulotlarimiz ham bor. Ketdik, aka, ko'rsataman. Xo'p, Lexanga qo'shimcha mana shunday polikarbonat shiferlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. O'zbekistonda birinchi ishlab chiqaruvchi biz. Bu polikarbonat shiferlarni ikki xil turi bor. Mayda волна si bor va katta волна si. Ushbu qo'limdagi katta волна ligi va turli xil ranglarda ham mavjud. Xuddi shuningdek, shunday monolit polikarbonatlarni ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Egiladi, bukiladi, sinmaydi. Ko'rsatib berishim mumkin mana. Siz xohlagan qalinlikda va xohlagan размер da заказ qilishingiz mumkin. Hurmat bilan, Huanjang International kompaniyasi.